2025-yil iyun oyi va iyul oyi litsenziyalangan firmadan umra safariga borish narxlari nechi puldan bo'lyapti va sharoitlari qanaqa? Гостиница lar yaqin bo'ladimi, uzoq bo'ladimi? Oziq-ovqatlari milliy taomlarda bo'ladimi yokida turk taomlarida bo'ladimi? Va eng asosiysi, reyslar qayerlardan uchiladi degan savollarga inshaalloh bugun javob berib o'tib ketamiz. Avvalambor, assalomu alaykum, bizlarni ijtimoiy tarmoqda kuzatib turgan hoji otalar, hoji onalar, bizlarni musofirlikda kuzatib turgan do'stlarimiz bor, opalarimiz bor. Alhamdulillah, topayotgan pullaringga Alloh taolo baraka bersin, do'stlar. Inshaalloh 2025-yil haj mavsumidan keyingi birinchi umra ziyorat narxlari va reyslar sanalari va reyslar qayerlardan uchishi e'lon qilindi. Inshaalloh bugungi suhbatimizda sizlarga shu haqida ozgina qisqacha ma'lumot berib o'tib ketamiz. Video boshlashdan oldin bir dona layk bosib qo'yinglar. Kanalimizda mehmon bo'lsalar, albatta подписка tugmasini bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar, do'stlar. Chunki bugun qo'yayotgan videolarimiz va bugundan keyingi qo'yayotgan videolarimiz sizlar uchun manfaatli bo'ladi. Chunki umra mazmunida, ya'ni umra taalluqida videolar joylab ketamiz, do'stlar. Xo'p, bo'lsam bir boshdan boshlasak, reyslar qayerlardan uchiladi? Reyslarimiz inshaalloh Toshkentdan va undan tashqari vodiylik do'stlarimiz uchun ham Farg'onadan reyslarimiz bor, ya'ni to'g'ridan to'g'ri uchadi. Farg'ona Jidda yo'nalishida, Toshkent Jidda va Toshkent Madina yo'nalishida litsenziyalangan firmada 14 kunlik umra safariga borib kelish imkoniyati sizlarda bor, do'stlar. Endi sharoitlariga keladigan bo'lsak, xo'p, 14 kun Saudiya Arabistonida bo'lasizlar, 3 kun Madina Munavvarada, 11 kun Makka Mukarramada. Eng asosiy tushayotgan savollardan biri bizlarga гостиница masofasi qancha? Makka Mukarramada Masjidul Haramdan boshlab гостиница masofasi qancha bo'ladi? 1-1,5 kilometr oralig'ida bo'ladi, do'stlar. Ya'ni undan tashqari 3 mahal milliy taomlar va 24 soatlik avtobus xizmatlarimiz bor. Ya'ni гостиница pastga tushsalar, haramgacha tekin avtobusimiz bor. Bemalol haramgacha bemalol avtobusda borasizlar. Haramda ibodatlarni qilib, yana o'sha avtobusga o'tirsalar, bemalol гостиница mizga olib kelib qo'yadi. Ya'ni masofasi ham unaqa uzoq emas, 1-1,5 kilometr uzoqlikda bo'ladi. Endi Madina Munavvarada keladigan bo'lsak, Masjidul Nabaviydan boshlab 300-400 metr uzoqlikda bo'ladi. Ya'ni avtobus qo'yilmagan, bemalol piyoda kelib ketish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Ikki mahal turk va arab taomlarida ovqatlar bo'ladi, do'stlar. Xo'p, ekranda nomerlar qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqinglar, o'z joylaringni bron qildirsanglar ham bo'ladi. Ya'ni 20-iyundan boshlab o'zi katta haj, ya'ni bizda Qurbon hayiti 10-iyunlarga to'g'ri kelyapti. Ya'ni 20-iyunlardan reyslar, ya'ni Saudiya Arabiston umra safarlariga borish imkoniyati endi sizlarda bor. Ya'ni reyslarning narxi atigi 1175 dollardan, ya'ni 14 kunlik litsenziyalangan firmada, do'stlar, shuni e'tiborga olib qo'yinglar. Xoh Farg'onadan, xoh Toshkentdan uchsangiz ham bir xil bo'ladi narxlari. Atigi 1175 dollardan bo'ladi. Bir dona загран pasportda Telegram yoki WhatsApp orqali shu nomerlarga tashlab bersanglar, joylarni bron qildirib qo'yamiz. O'zlaring istagan savollarni kommentariy yozib ketinglar yokida bemalol mana shu ekranda ko'rinib turgan nomerlarga aloqaga chiqib, savollaringga javob olishlaring mumkin, do'stlar. Inshaalloh bundan keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.